Nasaf klubi muhim o'yinda Sharjani yuta olmadi. O'yindan so'ng Ro'zi Qulberdiyev nimalar dedi? Nasafning guruhdan chiqish imkoniyati qanday? Nasaf Sharja o'yinida kiritilgan gollar va xavfli vaziyatlar. Nabohordan ajoyib g'alaba, Oston O'runovdan dubl. Nabohor deyarli guruh bosqichidan chiqishni uddaladi. Osiyo Chempionlar Ligasi gol pas bo'yicha Oston O'runov Ronaldo bilan bir xil natija qayd etmoqda. Nabohor Al-Hilol o'yini Osiyo Chempionlar Ligasi finali oldidan finalga aylanmoqda. Ertaga Paxtakor klubi mehmonda Ahal bilan kuch sinashadi. O'yindan oldin Maksim Shatskix nimalar dedi? Jaloliddin Masharipov Panserakos klubida birinchi golli pasi. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Endi shu va boshqa qiziqarli yangiliklar bilan dasturimizni davom ettiramiz. G'alaba qozonishingiz uchun eng yaxshi bukmeker hozirda Vodis kompaniyasi. Kommentariyadagi silki orqali ro'yxatdan o'ting va promokod joyiga win250x so'zini kiriting. Birinchi marta pul to'ldirganingizda $250 bonusga ega bo'ling. Omad silkasi kommentariyaga biriktirilgan. Osiyo Chempionlar Ligasi Ligasining 4-chi turida Nasaf Sharjani o'z maydonida qabul qilib, 1-1 hisobda durang o'ynadi. Dastlab Jigauri penaltidan gol ura olmagach, Marega hisobni ochdi. Zaxiradan maydonga tushgan Lima esa jamoani qutqardi. Mazkur bahsdan keyin Ajdarlar bosh murabbiyi Ro'zi Qulberdiyev o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Hamma ko'rdi, raqib bir ochko uchun vaqtni cho'zishga urindi. Bunga qaramasdan o'yinni nazorat qilishga harakat qildik. Faqatgina bir marta javob bera oldik. Ustunlik bizda bo'ldi. Ko'proq hujum qildik. Afsuski, natija biz kutgandek bo'lmadi. Alibek oxirida ehtiyotkor o'ynash kerak edi. Biz uni yoki Jigaurini aybdor demaymiz. Sababi butun jamoa harakat qildi. Agar hisobni biz ochganimizda vaziyat boshqacha bo'lishi mumkin edi. Umumiy holatdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, bugun biz yaxshiroq o'ynadik. Raqibni to'g'risi himoyaga yotib olishini kutmagandik. Ular qarshi hujumlarga ko'proq e'tibor qaratadi deb o'ylagandik. Nimagadir jamoa ochiqchasiga himoyalandi. Aybdorni izlamay yigitlar harakat qildi, dedi Ro'zi Qulberdiyev. Eslatib o'tamiz, Nasaf o'z guruhida 7 ochko bilan 2-chi o'rinda bo'lmoqda. Sharja esa hamon peshqadam bo'lib turibdi. Eslatib o'tamiz, Nasaf klubi 27 noyabr kuni o'z maydonida Al-Faysalini qabul qiladi. O'yin 19:00 da Nasaf markaziy stadionida bo'lib o'tadi. Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichi 4-chi turdan o'rin olgan Nasaji Mazandaro Nabohor uchrashuv yakuniga yetdi. Unda hamyurtlarimiz ishonchli 1-3 hisobda zafar quchdi. 2 golga Oston O'runov mualliflik qildi. Yana 1 golga esa Igor Golbin nomiga qayd etildi. Maydon egalarining yagona golini Muhammad Rizo Ozodiy kiritdi. Shu tariqa lochinlar ochkolari sonini 10 ga yetkazib, guruh bosqichida 2-chi o'rinda qoldi. Eronliklar hisobida 3 ochko mavjud va ular 3-chi pog'onadan joy olishgan. Samuel Babayan shogirdlari ushbu g'alaba evaziga deyarli play-off masalasini hal qildi. Endi ular Al-Hilol bilan guruh g'olibligi uchun kurash olib boradi. 2-chi o'rinni olgan taqdirda ham namanganliklarning ochkolar evaziga guruhdan chiqishi kutilmoqda. Biroq voqealar rivoji tubdan o'zgarib ketish ehtimoli ham yo'q emas. Shu bois masala to'la hal etilgani yo'q. O'yindan so'ng Samuel Babayan: "Muxlislarni g'alaba bilan tabriklayman. Sifatli o'yin uchun yigitlarga rahmat aytaman. Ushbu g'alaba bizga keyingi bosqichga chiqish uchun imkoniyat yaratdi. Guruhingizdagi qaysi jamoa keyingi bosqichga chiqadi deb o'ylaysiz? Keyingi bosqich guruhda Al-Hilol yetakchi deb o'ylayman. Qolgan jamoalarda imkoniyat bir xil deb o'ylayman. Ayni damda 10 ochko yig'a oldik. Keyingi bosqichga yo'l olish uchun ajoyib imkoniyatga egamiz. Oston O'runov, assalomu alaykum. Ushbu bahsga yaxshi tayyorgarlik ko'rdik. Eronga faqat 3 ochko maqsadida tashrif buyurdik va maqsadimizga erishdik. 4 bahsda 10 ochko to'plaganingiz bu juda zo'r natija. Shunday bo'lishini kutgandingiz. Guruhimizda yaxshi jamoalar yig'ilgan. Bugun g'alaba qozondik, ammo bu osonlikcha sodir bo'lmadi. Bizning kvartetdagi klublarda yaxshi murabbiy va yaxshi futbolchilar bo'lishgan. O'zbekiston terma jamoasi Jahon chempionati 2026 saralashi 2-chi bosqichida Eron bilan o'ynaydi. Bu haqida nima deya olasiz? Oston O'runov javob berdi. Xudo xohlasa Eronga qarshi bahsga yaxshi tayyorgarlik ko'rib, g'alaba qozonishga harakat qilamiz, dedi Oston O'runov. Osiyo Chempionlar Ligasi gol plus pas bo'yicha Oston O'runov Ronaldo bilan bir xil natija qayd etmoqda. D guruhida Al-Hilol va Nabohorning qo'sh karvonligi davom etadi. Hindiston va Eron jamoalari muddatidan avval guruhda qolib ketishdi. Oldindagi 2 o'yinda namanganliklar kamida 1 ochko ishlasa, guruhda eng yaxshi 2-chi o'rin egalari qatorida
oralarda playoff'ga çıkışı mümkün. Demek Navbahor'un keyingi oyunları 28 noyabr Navbahor Al-Hilol, 4 dekabr Mumbai City Navbahor. Ahal hamda Paxtakor o'rtasida o'tkaziladigan Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichining 4-chi tur oldidan Sherlar ustozi Maksim Shatskiy matbuot anjumanida ishtirok etdi. Barchaga xayrli kech, mehmondo'stlik uchun rahmat. Mavsum yakuniga yetmoqda. Tayyorgarlikka vaqt juda ko'p emas. O'yinda g'alaba qozonib, muxlislarimizni xursand etishni xohlaymiz. Ahal yaxshi saviyada o'ynay oladi. Raqibni puxta o'rgandik va birinchi bellashuvda ularning ojiz taraflarini topa oldik. Endi buni yana uddalashga harakat qilamiz. Bizni qiyin va boshqacha o'yin kutmoqda. O'tgan yili mavsumni yuqori notada tugatgandik. Buni qaytarishni istaymiz. Men o'ynagan davrimdagi yuklamalarni hozir berib bo'lmaydi. Hozirgi avlod bunga ko'nikmagan. Futbolda ayni paytda o'ylash va qaror qabul qilish tezligi, individual mahorat katta ahamiyatga ega. Hozir o'yinchilar shu jihatlarni o'zgartirishmoqda, deydi Shatskiy. Diyor Xolmatov: "Raqib jamoa bizga yaxshi taassurot qoldirdi va ular Toshkentda jiddiy qarshilik qilishga intilishdi. Ertaga o'z o'yinimizni ko'rsatib yutishni istaymiz. Ahalni yaxshi o'rgandik. Jamoada kayfiyat a'lo darajada. Barchamiz o'yinga tayyormiz. Toshkentga 3 ochko bilan qaytishga urinamiz", dedi Diyor Xolmatov. Eslatib o'tamiz, Ahal Paxtakor o'yini ertaga 19:00 da. Gretsiya Superligasi Panserikus g'alaba qozondi. Masharipov assist qayd etdi va uchrashuvning 76 daqiqasida jarohat sabab alishtirildi. Panserikus Ofi 2-1. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Ko'rishguncha.